Aka endi buni faqat naqd pulga sotamizmi yo 1-2 oy 3 oy degandek bir ajnani variant imkoniyatlari deb olamiz. Ey yashay. 1000 puli bo'lsa bo'ladimi? 1000 puli bo'lsa bo'lganmi? Bankga harakat ko'ramiz. O'zlaring bir yordam ko'raverasizlar aka. Xo'p, telefon nomeringiz. Endi buni faqat naqd pulga sotamizmi yo 1000 dollar puli bo'lsa bank imkoniyatlari? Bank beraveramiz. O'z yordam beraverasiz. Xo'p bo'ladi. 1.5 ming bo'lsa qoladi. Ha, 1.5 puli bo'lishi kerak uning uchun. Ha, ina yetadi. Xo'p, telefon nomeringiz. Bir qop temiriga. Shunda 5.5 beraversak bo'lmaydimi? Chiqdi. Üstte bo'lmaydi. Shuni oladi, shu 5.5ga mazza qilib ishini qiladi, sizga pul tana beradi, nomi o'tkazib oladi. Bir telefon qilib ko'rsin aka. Yo nasi imkoniyatlari ham bormi? Uzoqda emas, bir oy deb. Xo'p bo'ladi, telefon. Assalomu alaykum, Sofsozo internet magazinida narxlar yana ham arzonlashdi. Milokstor 800 rubldan sotyapti. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapti. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik, hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zim oldimdan bor, Turkiyada oldimdan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizni nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikin, yo'qmikin deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Rejalik xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'lig'i kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Rahmonirrohim, qadrli omadli kanal nomadli insonlari. Xo'p, Namangan Norim mashina bozoridan do'stlar, Damas bir so'raganlarga, xudo xolasa, har turdan do'stlar, Maloshni ham, i do'stlar, men bundoq oqidan ham taqdim etaman. Aka 2003 litrli za buni, aka sog' bo'ling. Kraska asli buni. Kraskasi 10%. Seriyozmi? Qadrdorlar, kraskasi 10% deyapti. Mana zigzaglarni ko'rishlaring mumkin o'zlaring. Xo'p, yaxshi. Ustasi ham teshitirib olaveradi, aka. Qadrdorlar, to'rtta bo'lib, buni kiro kimshab bo'lunda. 2003 yil va do'stlar 10% atrofida kraskasi bor deyapti. Endi buni salonlarni bir ko'ringlar. Mana choklarning holatlari mana polnisda do'stlar, o'sha tochkalar o'zini joyida albatta. Xo'p, paroylarimiz ham yomon emas, poliklari bor, sidinalarda chexollar albatta o'z o'rnida. E, aka bu orqa sidinasi bormi, qo'shib beriladimi? Bo'ldi do'stlar, zavodskiy rul, magnitofon. Xo'sh, endi buni yurganini keladigan bo'lsak, menimcha do'stlar 348 ming yurgan atrofiga o'xshab turibdi. Balki undan ko'proq bo'lishi ham mumkin. Va 65 talik temir metan, undan tashqari do'stlar ushbu Damas birdi, mana ortidan ko'rinish holatlari. Endi do'stlar bu Samarqand region bo'lishi kerak, ekspert deydi ekan. Lekin do'stlar hozir dokumentlar narxlar arzonlab qoldi. Shetda ham do'stlar xudo xolasa arzonga o'tadi, lekin 10% kraskasi bor deyapti. O'g'ay, nima ekan u? Ya? Men buni qizilligiga metan deb qo'yibman-ku. O'rtoqlar, propani bor ekan 50 talik, buni bitta to'ldirsang necha kilometr yuradi o'zi? 550 km yuradi. 150 ming so'm ya. 100 ming to'ldiradi. Aha. Gap yo'q. 550 km yuraveradi. Aka o'zi mashinani motor moskirib kelar qanaqa? Siz jim. Minib ko'rib yoqtirsa pulsa neydi? Xo'p. Aka endi bu Samarqanddan da to'g'rimi 30 partiya? O'tkazib oladigan bo'lsa hozir tanim minut arzonlab qoldi. Qancha atrofida? 1.5 million atrofida o'tadi. 1 million 300 ming edi-da, menimcha to'g'ri to'g'ri. Xo'p. Narxini qancha dedingiz? 4300. 4300 dollar kami bor. Ozgina. Ozgina. Barter imkoniyatlarichi. Devoga bo'ladi. Devo bo'lsa bo'laveradi. Xo'p, lekin variant bo'lmaydi. Telefon nomeringiz. 91-340 90-00 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumot olasizlar. Ey, aka, bo'ldimi jimi? Vatandoshlar, mana holatlarni ko'rishlaringiz mumkin. 10% atrofiga kraskasi bor. Omadli kanali. Omadli. Omadli. Omadli siz bo'ldi. Damas narxlarida siz ham topa olasiz meni vatandoshlar. Mana ushbu Damasimizni ko'rishlaringiz mumkin. Xudo xolasa, 10% atrofida kraskasi bordi. 4300 dollar do'stlar. Ozgina kam bor. 50 talik tayyor propanlari bilan. Ozgina nimada do'stlar, o'chirtda kirmasdan 2000 so'm atrofida do'stlar propanlar narxlari bo'lyapti. Xotirjam qo'ysiz bo'laveradi. Do'stlar, navbatdagi Damas birimizni ham ko'rishlaringiz mumkin mana holatlarini. 2004 yil do'stlar, Malushni Svetda bu. Do'stlar, Damas ek katta bakovoy, TV'da qo'shimchalari bor. Bundan tashqari ushbu Damasimiz mana. O'sh nimalarni ko'rishlaringiz mumkin, zigzaglarni holatlarini. Qishi. Xo'p, balonlar o'na kishi ro'y kuyumshab olunda, tankal bike. Va do'stlar, salonlarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Yili yangiroqdan so'raganlarga Damas ek rul chexoli bilan, i do'stlar, magnitofonlarimiz ishlab ham turibdi hattoki. Sidinalarda chexol, stoykalar do'stlar arxivga bo'lgan, mos korobkalar va vobshe saqov. Xo'p, motor rasotlari qanaqa?
motor qilinganiga o'rtoqlar, bir joy atrofida motor qilinibdi. Va ushbu damazimiz do'stlar, mana orqa holatlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Bundan tashqari do'stlar, mana yana bir bor ortidan ko'rinishlari. Hop. Qani, endi yengil-yengil edberini taqdim etib qo'ymasam ham bo'lmaydi sizlarga. Sababi do'stlar, mo'chaklariga e'tibor berasizlar. Xo'sh, polini so'raganlarga mana pollarni ham ko'rishlari mumkin. Poli shunga bo'lgan. I damazda o'sha birda stoflarida turibdi. Yaxshi, endi buni narxi bizga narxi mana holatlari buni. Xo'p, 2 ming bo'ldi sanamdan chiqqan. Xo'p, aka o'zi buni narxini qancha so'rayapsiz? 40 million kam bor. Qadirdonlar, 40 million kam bor, faqat naqd pulga amaga. 1-2 oyga qilib beraman. Xo'p, bo'ladi. Vatandoshlar, 1-2 oyga ajdana kutishlari bor. Xo'sh, undan tashqari 40 million so'm kam bor. Bermaganingiz bo'lmadimi? Yo'q. Hali bo'lgani yo'q. Xo'p, o'rtoqlar, ekranda endi nomeriga telefon qilib, akamizdan do'stlar qolgan batafsil ma'lumotni olasizlar. 98-yil damaz birlari ham bor. Navbatdagi qadirdonlar, damaz birimiz 99-yil. Endi kimgadir do'stlar, yili qiziq emas. Puli arzonroq bo'lib, o'zi chiroyli bo'lsa bo'ldi, shunisiga ham yetaveradi. Butun bo'lsa bo'ldi mashina. Aka, dokument qanday endi buni? Bir generalni ham bo'lsa bo'lib qo'yaveradimi? Ey, yashang. Hozir o'zi generalni emas, o'tkazib olgan oson bo'lib qoldi. To'g'risi. Do'stlar, chayon kalpaklarimiz bor, balonlar 12 balonda, 99-yil. Aka, o'zi kreskasi qanday buni? Etibetiga siltirilib olgan, butun bo'ldi. Zeyzaylar ham butun. Butun, pechat. Ey, vatandoshlar, bu mashinaning zavodskiy rullari bor, stoykalar kojenyavshivkada, ICD dinalarda chexollari bor. Aka, korobka nechtali bunda? 5 tali. Qadirdonlar, super bu, o'sha 5 tali korobkalardan qo'yilgan holatlari yomon emas, lekin 80 tali temir bo'ladi. Hoppa, 80 talimi yana? U necha kilometr yuradi uni bitta to'ldirsak? 300-250 km do'stlar qishdi kunida yuraverasiz. Davlaniya pastligida deyapti. Agar u yozga chiqib bilmaydi 250 ga ham qadab olishi mumkin. Hop, dokumentlaringiz holing generalning holing o'tkazib olsangiz bo'laveradi. Mashina 99-yil do'stlar, mana holatlari. Xo'p. Salonini do'stlar ortidan ko'rinish umumiy holatda. Yaxshi. Aka, mashinani motor mos ko'rib kelardi-chi? Mustasal 5% atrofida most ovozi bor, lekin undan boshqa ko'tarilmaydi. Narxini qancha so'rayapsiz? 38 deyapsiz. 38 million maka u? Qadirdonlar, 38 million so'm kami bor. Aka, endi buni faqat naqd pulga sotamizmi yo 1-2 oy, 3 oy degandek bir ajdani variant imkoniyatlari? Ey, yashi, 1000 puli bo'lsa bo'ladimi? 1000? 1000 pulimiz qolganini bankga harakat qilib ko'ramiz. O'zlaring bir yordam qilib ko'raverasizlar, aka. Xo'p, telefon nomeringiz? 93-lik. 923 82-22 raqamiga telefon qilasizlar do'stlar. Endi agar 1000 bo'lmasa 1100 bilan bo'ladi. Balki 1200 bilan, lekin do'stlar bank imkoniyatlari bor ekan mana. 99-yil. Ular navbatdagi damas birdi ko'ringlar holatlarini. 1998-yil do'stlar. Olib boraynda. Balonlar do'stlar 12 chiroy kuymishar balonda. Aka, o'zi buni kraskalari qanaqa? Ha, bo'ldi. Qolgan joyi tevalari butun. Zeyzaylari qanday buni? Vatandoshlar, 98-yil, endi o'zlarining e'tibor berib ko'rasizlar, ko'rinyapti degan umiddaman. Lekin to'rtta bo'lurlar. 12 shiro kuymishar bo'lunda holatlari yaxshi, chayon qalpaklari bor. Bundan tashqari do'stlar, ushbu damazimiz salonlarini ham bir ko'rib qo'yishlaringiz mumkin. Endi pulni arzonroqlarini ko'rsatyapman ilojini boricha. Sizda do'stlar chexol, xo'p, tevada do'stlar zvezdniy neba qilib qo'yilibdi. Osmon, yulduzli osmon qilib. Xo'sh, poli qilingan, endi do'stlar bular poliga bo'lmasa ham bo'lmaydi. 98-yil va 65 talik temir metan. Undan tashqari do'stlar, ushbu damaz birdi mana ortidan ko'rinish holatlari, xudo xolisa mashina egasini o'zidan. Xo'pa, mana qadirdonlar, holatlarni yengil-yengil taqdim etdimmi? To'g'risini-sizlar, sababi orqalari ham tor ekan. Xo'p, aka, mashinani o'zi mashinani motor, mos korobkalari qanaqa? Yangi motor qilingan, bir oy bo'ldi. Mos ovozlari? Yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz? 30 million ozgina kelishdi. Vatandoshlar, 98-yil, 30 million ozgina kam bor. Xo'sh, bir oy bo'pti motor qilinganiga, hatto korobkada ham ovoz yo'q ekan. Aka, faqat naqd pulga sotamizmi yo variant, barter, bank? Faqat naqd, aka. Bermaganingiz buni. Bermagan. Savdo bo'ldimi? 27. 27 ga bermadingiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 99-lik 109 76-56 raqamiga telefon qilib do'stlar, akamizdan batafsil ma'lumot olasizlar. Albatta, do'stlaringizga ham kepatlisa qilib qo'ysalar ham xursand bo'laman.
Dolar damaz bırış kozları devam etmemiz. Nabattaki damazımızı görüyorlar ki 38 sivilde vatandaşlar. 99 yıl bana kudu olmasa tayyar halatta. Şimdi ancak mücası dostlar yiliye kadar nisbeten yakış halatı tırıttı bana halatları. O kreskilerini hala soramadım. Dostlar baki oylar katta baki oyda iyi koşumçaları bilen tırıttı dostlar. Bunun akışı rokiymiş abolunda. Çayın kavpayları var elbette. Şunki kılınmayın yani dostlar bula. Ama akışım yok olur madiz. Dostlar, avtomobilimiz eşigini yonda. Bay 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 bay. Ana olmasa. Ama aka magnitofonlarda oppa mesim ish qilib. O'rtoqlar, barlari bor, sidinalarda chihol, stoyka do'stlar, polnosda eshiklarni yonlar bilan afshifkalar bo'lgan. Zavodskiy rul albatta. O'sh, barok qismlarimiz ham yomon emas, yaxshi holatda turibdi. Poli ko'prik endi albatta o'z o'rnida do'stlar. Mashinani ama aka kraskasini qana dedingiz buni? Kraskasi bor. 30% atrofida bor. O'tola 65 tarik temir metal va mana damazi 2 stop faralardan qo'yilgan dokumentlari bexijolat. Va do'stlar TV'da antennalari bilan gap yo'q. Yana do'stlar mashina amagini o'zidan ekan. Endi do'stlar buni qaranglar. Mashinaning orqa kapotiga do'stlar Kenworth kolonkalardan qo'yilgan originalidan. Shunisiga e'tibor berib ko'rasizlar. Xo'sh, endi damaz birish qog'ozi o'zi biladi do'stlar, ancha muncha yog'iga qaramaydi. Mashinani o'zi yoqib qolsa bo'ldi. Xo'p, va mana salonining ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Ama ki maşınlarını, motor, muz, karobkeleri? Karobkede yok. Karobkede ovoz yok. Zatının bozda 30% etrafı da ovoz var. Motor asfaltdan kumaydı? Yok. Hop, narxını kaç soru yapsız? Narxını 38 milyon. Vatandaşlar 38 milyon som kemi var. Hop, ama ki bunu fakat nakbülge satamız mı yok? Variant battı, fakat nakbülge. Birmeyeniz bugün, dur. Şimdi özü 30 milyon kılıp. Ha, birmeyeniz. Hop, böyle, telefon numaralarınız. 99 lir 62 62 rakamiga telefon qilasizlar. Qadirdonlar endi u berganlari misol uchun ketdi. Nafil bo'lsa, balki sizga berib yuborar o'sha bermaganiga. Lekin do'stlar, Kenworth kolonka, Pioneer magnitofon original i do'stlar, mashinaning holati ham, mashina egasini o'zidan ekan. Albatta do'stlaringizga politsiya qilib qo'yasizlar. Dostlar devam etti amaki üzere. Nabattagi damazımızı görüyorlar. Namangan maşına bazarından. 2000 i? 2000 değil mi ne? 98'i de bu ha. Kiraz kastı bunu. Kadırdarlar bunun 10% atrafı da kiraz kastı var. Lekin doğru adilgen değil dostlar. 2000 atrafı da hoşçaydı. Lekin 98'e hoşçamaydı. Hop. Zeyzeyleri kan değil bunu. Vatandaşlar. Avtomobilimiz zeyzeyleri bütün daha olası. Dişettir var orasız. 98 yıl, dokumentleri bir hijolat ve tutta bayolar önek şirokiyim şabalında turibdi dostlar motomorları mukarayla kreskiyaz kendi köçken mesela kudda halatda bu doğuşa halat turibdi hiç kanaka başka özgarışları yok o balonlarımız dostlar bana çakilerine metabar bir poşetleri mümkün oşa zavadiski rul sidinelerde dostlar atak çikol koyulgen lakin stoki tomlar kak oşa halatda magnitofon va torpedalarni halatları polilari bu ara elbette aki ozu maşinlarını motor muskurup gelar kanaka mini ko'rib olaveradi. Xo'p. Mana do'stlar, mana 65 talik temir metal. Bundan tashqari do'stlar, ushbu damazimiz mana ortidan ko'rinish holatlari. Minib ko'rib akamizni bilan kim qolganini batafsil gaplashaverasizlar. Do'stlar, ne to'lka bu 98. Bundan tashqari do'stlar, 2009lari ham bor va do'stlar, oq rangdagi damaz birlari ham bor ekan. Menga mashim bardovoy svetdagisi ma'qul keladi do'stlar. Shuni syomka qildim. Ularni ham do'stlar, hozir bitta nomer qo'yganimdan keyin o'sha nomer orqali o batafsil ma'lumotni olsalaringiz bo'laman. Misol uchun mana mana yonida 2000 bu nechinchi yil edi bu? 2003-lari ham bor albatta. Mana o'shni svetda do'stlar, damaz 2-lari ham bor. Xo'p, aka buni narxini qancha so'rayapsizlar? 38 million so'm. Kami bor, ha, balonlarni taqdim etdim aka. Xo'p, motor muskurkasini joyida dedingiz. Endi kraskasi bir 10-15% dedingiz aka. Mana shu yerda nitta yengilar. Xo'p, endi buni faqat naqd pulga sotamizmi yo bir 1000 dollar puli bo'lsa, bank imkoniyatlari? O'zingizdan beraverasiz. Xo'p bo'ladi. 1.5 bo'lsa qoladi. Ha, 1.5 puli bo'lishi kerak-ku uning uchun. Ha, ina yetadi. Xo'p, telefon nomeringiz. Nomeri nechta? 93-li 170 1818 raqamiga telefon qilasizlar do'stlar. Batafsil ma'lumot olasizlar. Nechidan keyin? 11dan. 11dan keyin vaqt bo'ladimi? Ay, qadirdonlar. Xo'p, bu 98 2003 ham bor, keyin do'stlar 2009 maloshni ham bor. Ularni ham do'stlar ushbu nomer orqali qolgan batafsil ma'lumotlarni olsalaring bo'laradi. Ularni ham do'stlar bank imkoniyatlari bor albatta. Do'stlar, sizga ham politsiya qilib qo'yasizlar mana holatlari mashinani. Damaz birish qog'ozlari navbatdagisini ko'ringlarchi 2002 yil do'stlar. Endi yilni har turdan taqdim etyapmiz. Ama aka buni kraska, ya aka kraskasi qanaqa? Sepilgan, ko'chgan hisobda sepilgan. Ko'chgan hisob, lekin butun. Xo'p, dokumentlari shu yerda.
o'rtoqlar, dokumentlar shetda. Xo'p, notariusda pulsini o'radi deyapti. O'sha Damas bir bakovoy, xo'p, qoshlar qo'yilgan do'stlar. Chayankalbay, lekin uni akki balonda turibdi. Mana holatlarini ko'rishlaring mumkin. Yaxshi. Mashinani motormos ko'rib kelarichi? O'rtoqlar, avtomobilimiz eshigini yoni. İyi dostlar, stokela polnusta kuzun Afrika'da, lasetti bar, sidinalarda dostlar, çihol, magnetofon ve bana tarpeyde kısımlarından görüşler mümkün. O şu zavadiski rol, lakin yangi poliler geçe kalıp, hayal koyulgen, yangi motor değil yaptı. Ve o 65 tarih temir metal, ondan taşkar dostlar, bu damazımızı bana ortadan görmüş halatları. Elbette dostlar, dokumentları hatırlayacağım, bitti de yaptı kendimiz. Onun üstüne hatırlamasıyla bulu uğradı. Vallahi ne görüp görüşler mümkün bana. Salonun ortadan görünüşü, ummi holatda tomlari bilan. Aka yangi motor qildim dediz, mosta ovozi qanaqa? Mos qorobka zo'r. Mos qorobkalari ham zo'r. Narxini qancha so'rayapsiz? 42 million so'm kami bor. Ishni beramiz. Xo'p, aka endi buni faqat naqd pulga sotamizmi yo variant, barter, bank? Faqat naqd pulga, aka. Xo'p, telefon nomeringiz. 93-402-40-49 raqamiga telefon qilasizlar. Akamizdan qolgan batafsil ma'lumotni olasiz. Aka bermaganingiz bo'lgandi bugun. 35 ga bermayapsiz. Do'stlar, u berganlar ketdi. Naq pul bo'lsa bir telefon ko'ring, balki do'stlar sizga beraverar. Albatta do'stlar, lekin bittadan like bosib, minnatimizni munosib baholaysizlar degan umiddaman. Balki jalka mashhur axir mana holatlari. Dollar, Ungarilar Namangan Normoshna bozoridan 2008 o'xtarganlarga, arzonrog'idan so'raganlarga 4300 dollar kami bor. 2008-yil 30% atrofida kraskasi va do'stlar mana telefon nomerlari bilan. Albatta hozir bir qator taqdim etib qo'yaman, o'zingiz bahosini beraverasiz. Aka o'zi mashinani motor mos ko'rib kelar qanaqa? Mosta 60 dan keyin ovozi bor, lekin motor asfoti yo'q. Karobkalari ham do'stlar joyida deyapti. Balonlar unak kishiruvchi yumshoq balonda. Endi holatlarni o'rta holatga kirgizsangiz ham bo'laver. Eshigini yoni do'stlar. Shu arzonidan so'raganlarga mana 2019da chiqqan Damazlar do'stlar, magnetofoni, stoykalarda afshivkalar bor, sidinalarda do'stlar, chihol, pechkalar ishlayapti. Endi bu 2008 5 tali karobkada. Chunki o'sh nima desam bo'ladi. Rusni tikka qo'yib chiqsa ham 65 tali temir metal. Va do'stlar, ushbu damazimizni mana ortidan ko'rinish holatlari. Endi qanchaga berishini to'g'risini men ham bilmayman endi buni. Lekin 4300 deyapti, 4 mo'jallayaptimi? Bunisi ham ammo bela bo'lmaydi. Lekin mashinani orqa tomonlari do'stlar butun. Mana chokilarga hech qanaqa bu narsa tegmagan, qonlari ham yomon emas. Yaxshi do'stlar, mana mashinani kelasiz, ustingizga tegizdirasiz, mayli. Oldi tomonlari, suvaylari ularim yetmagan butun bo'ladigan bo'lsa do'stlar. Mana mashinani qiziqtirlaring bo'laveradi. Xo'p, 4300 dollar kam bor. Mosta 80 da atroflarida ovoz bor deb, lekin motor rasxodlari yo'q. Xo'p, aka telefon nomerlari shu. Aka. Aka bermaganingiz bo'lgandi. 39 ga ham bermadingiz. O'rtoqlar, endi 39 berganlar ketdi. Naqli bo'lsa bir telefon qiling, balki sizga beraveraman. Albatta do'stlaringizga ham patentsiya qilib qo'yasizlar. O'rtoqlar, davom etamiz. Navbatdagi damazimizni ko'ringlar-chi, Namangan Norimoshna bozoridan 2000 do'stlar, 17-yil. Aka, kraskasi qanday buni? Mayda chujdalari bor. Xo'p. Qadrdonlar, 15-20% atrofida kraskasi bor deyapti. Balonlar unak shiruv yumshoq balonda, holatlari endi yomon emas. Holat bir desam bo'laveradi. Endi do'stlar, mashinani nima desam bo'ladi? Yengil etbetda kraskasi bor deya. Bu degan kapalagida ichcha degandek. Yana bitta qaysidir eshikdi, sal shilib olgan degandek. Barlari sidinalarda do'stlar, chihol, eshigini yoni stoyka, bu kuzhniy afshivka bo'lgan. Undan tashqari mana tevada pioner kolonkalari bilan. Torpedalar ustida kuzhniy chihol 76 ming yurgan. Xo'p, va o'sha ejigar pultlari bilan. Undan tashqari do'stlar, bu tarafta o'sha devo magnetofon, poli, kovrik, mana. 65 tarif temir metal va do'stlar, bu damazimizni mana ortadan ko'rinish holatlari. Bu qulup holati o'zi aslida bular kinopkasi borligi uchun ochilish kerak mana. Bunday bunday bo'lib shuning ko'tarib o'raveradi mana. Pollarni ham yengil ko'rib ko'ringlarchi mashinani. 2017 bo'lgani bilan, lekin uje etbetda kraskasi bor ekan mana salonlarni ko'rinishlari do'stlar. Xo'p. Yengil ekanmizmi? Kamlarni kelishtirib olsak bo'ldi. Bu kapotda ham chiborga o'xshadi. Xo'p. O'tkazdi. Aka, mashinani motori ochilganmi, ochilmaganmi? Uni bilmayman. Probeg o'zini xolo oldi, xudo xolasa. Yo'q, yo'q, almashgan. U ham almashgan bo'lishi mumkin. Xo'p. O'zi narxini qancha so'rayapsiz buni? 2500. Qadrdonlar, 2017 6500 dollar kami bor. Xo'p. Aka, bir qop temiriga. Shuni 5.5 berib olsak bo'lmaydimi? Chiqdir.
Adusta pista müsta müsta bu meyde. Şunu alada aşı bir şeyim ki, mazakla bir şey ne kalada, şu zge bulutana bile nam gibi bir zolada. Ba telefon kıyorsun ha ki? Ya nasıl hem kıyonatlar hem bom? Zaten mazı bırakıyor ya. Hop bula, telefon numaraları. 93'li. 672. 662. 66-69. 66-69 rakamıya telefon kısalarını dostlar. Uş bu da mazımızı batapsın malumat olas. 2017 yıl yürgen prebiyelerine emin de akab akadı yapıyorsa kreskelerine ayıtıp öttüm. $6,500 kamı var. Qadir dolar, navbatdagi avtomobilimiz ko'rishlari mümkün mana 2007 yil do'stlar. Donfin dedingizmi? Buni nomini nima dedingiz? Donfin. Donfin ha? Xo'p, dokumentlari ham joyida. O'rtoqlar, balonlar endi o'rta holatda, yumshoq balonda turibdi desam bo'laveradi. Mana kuzovlarni ko'rishlari mümkün o'zining holatlarini. Xo'sh, va do'stlar, salon qismlari mashinani. O'sha 2007 lar endi do'stlar, bunday olib qaraganda yomon emas, yaxshi. Devo magnetofon, 5 tali korobkada bular injektor motor bo'lish kerak. Aka bu nech tonnali bu? Riyalim tonundan hatırlayacağım olurdu. Daki mintalini ya. Ha biz iki tonundan bas varsa gelin bu olurdu. Yaşı. Ozu maşinlerini. Motorumuz kurup kes kanaka. Motorda rasutları yok mu? Kadır dolar. O metanı var. Bu benzin bilen fakat metanda. Hop. Narkını kanca soru yapsa ki? 5000. Kadır dolar. 5000 dolar kem var. Damaz burada bulsa batırım kanatları kanaka. Kilişeri. Ha devo bulsa batırı kısayı bul olurdu. Hop. Variant ki bu muydu? Evet. Hop, telefon nomerlaringiz. 93-lik. 444-444 8509. 8509 aka. Do'stlar, ushbu nomerlarga telefon qilasizlar, 1.5 tonnagacha olaverar ekan, 2007, dokumentlari joyida deyap, metan qo'yib bo'lgan, i benzinga yuradi. Qolgani do'stlar telefon orqali bo'laveradi. 2009-yil, mana shu svetda kraskasi qanday o'zi buni? Kraskalari yengil var, uyuda birde var. Ali ki alışkan detal strajını kalta yok. Minip körü başı yoksa sana atar, söpürsa ne uğradı? Kadir dolar, nabat tagisi 2009 bu 5 tali mi, 4 tali mi karupke? 5 tali ki? Kadir dolar, bunlar benim super presto variantı bu geldi için. Bunu sorap koymasayı bu meyde elbette. O 4 balonlarımız dostlar, en orta çatısı gen balonlarını çarın koymuş abalonda, ön 3 balonlar bile tuttu. Hoş. Lekin dostlar bu 5 tali korobkada 2009 yilgacha o 4 tali 5 tali korobka bilan farqlangan. Eshiklarining yonida endi dostlar mana oldim chokilariga e'tibor berib borasizlar. Mana shu tochkalari dostlar o'ziniki va germetigi. O'ziniki bo'lsa xudo xolasa ziyoni bo'lmaydi. Undan tashqari o'sha devo magnetofon, sidinalarda chixol, eshigini yoni, stoyka dostlar tapedan oldigacha kojinni ham shifka bo'lgan. Yana poli bor. 2009 poli bo'lmasa ham bo'lmaydi-da. Mana. To'g'rimi aka? Holatlar ko'ringlar. Xo'p, 65 tonnalik temir metan. Endi orqa holatiga kiradigan bo'lsak, mana yetti jinji. Xo'p, nimasi bor? I bu tomonlari. Do'stlar, holatlari endi yaxshi-da, lekin tomlari yaxshi. Tomonlari yaxshi. Lekin mana yetti chap-chap bor. Xo'sh, pollarni ko'rishlaringiz mumkin. Pollariga lekin krasiya qilingan. O'zi bunidan turibdi va salonning do'stlar, mana ortidan ko'rinishi tomlari bilan yaxshi. Endi buni akamizdan xo'sh, qolgan batafsil ma'lumotlarni kelishtirib olsak bo'ldi. Yaxshi. Xo'p, ana endi akamiz. Qani buni egasi? Ey, siz aytgancha aka, mashinani motor moskirovkalari qanaqa? Minib ko'rib olaveradi aka. Mashinada yengil ovozi bor. Yengil ovozi bor. 80 dan keyin. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? Narxini 4600 deyapti buni ham. $4,600 kami bor. Aga, endi 2009 ekan, chet betdagi kraskasi bor deyapti. Bitta sanashga. To'rda pasichini qo'yib berasizmi? Ozgina. Bir telefon ko'rsinmi? Tevaroqdami? Xo'p, telefon nomerlarchi. 91 li 606 39 raqamiga telefon qilib, endi o'zlaring batafsil ma'lumot olasiz. Aka, buni variant nasiy imkoniyatlari yo'qmi? Yo'q, faqat naqd pulga sotiladi. Barter ham bo'lmaydi, damaz biri bo'lsa. Yo, bo'laveradimi? Bo'laveradi. Barter imkoniyatlari bor, lekin do'stlar naqd pulga sotiladi. Qo'qon mashina bozoridan 2011 yil so'raganlarga kraskasi do'stlar 20% mos korobkalari tinch. Xo'p, telefon nomerlarigacha yozib ham qo'yibdiman do'stlar, bunisini ham ko'rsatib qo'yaveray yaxshilab. Xo'p, 15-20% kraskasi bor deb, lekin do'stlar balonlar o'sha 12 balonda. Xo'p, salonlarni ham bir yengil taqdim etib qo'yaveray. Eshiklar aka, assalomu alaykum. Yonlari do'stlar, stoykalari polni kojinni obshivka bo'lgan, tomlarda materiallari bor, yurgani 274 ming o'zini xalol probegi. Motorimiz korobkalar yo'q. Ehe, magnetofoni qarang o'rtoqlar, antikvaru. Gap yo'q, polilargacha qilib tayyor qo'yilibdi. Yaxshi. Va mana 65 tali temir metan, undan tashqari do'stlar, orqalarini ham ochib, albatta bir qaramamizning
narxini yetishib qo'yishga harakat qilaman. Xo'p, stoflar ham o'sha do'stlar stoflarida. Xo'p, va mana pollarni ham ko'rib qo'yishlaring mumkin. Yaxshi. Va do'stlar, salonni ortidan ko'rinish mana umumiy holatda. Xo'p. Aka, buni narxi qancha ekan? Vatandoshlar, 5600 dollar kam bor, dokumentlar albatta behijolat aka. Xo'sh. Gap yo'q. Aka, buni faqat naqd pulga sotamizmi yo variant barter bank? Naqd bo'lsa arzonroq bo'ladi. Aha, variant qilsagan bo'laveradi. Kelishib qolsak. Kelishib qolsa qilaveramiz. Ha, bir telefon qilib ko'rsin aka. Ha, telefon. Ha, bermaganingiz bo'lganda. Ha, bo'ldi. Sir bo'lmasa. Ha, 5 pas yo'l qo'yib berarsiz, axir. Yo'q, 5 ga beraman. Xo'p, bo'ladi. Vatandoshlar, albatta bizniki xom savdo. 5000 ga bermadim, deyapdi. Naqd pul bo'ladi yo'lmasa, bir telefon qiling, balki do'stlar sizga tushib berar. Ekrandagi nomerlarga telefon qilib, mana akamizdan do'stlar batafsil ma'lumotni olasizlar. 2011 do'stlar, yurgani 200 qancha ming ham yuribdi mana. Mana shu nomerda 94505400 raqamiga telefon qilsalaring bo'ldi. 10 so'ragan do'stlar, kommentariyadagi akalarimizga mana navbatdagisini o'zlaring ko'rishlaring mumkin. Akamiz do'stlar savolni bermasimizdan oldindan mashinani mos motorlari, jim korobkalari deyapti. Albatta meni ko'ravoladi. Yoqtirsa pulsanaveradi. Xo'p, kraskasi qanday o'zi buni? Bir tarafda. Mana shu tarafda. Alishgan detali yo'q. O'rtoqlar o'zini detallari yo'q, lekin mash tomoni pulni kraska bo'lgan deyapti. Mana holatlarini ko'rishlaring mumkin. Endi mana ular do'stlar o'naki balonda turibdi-ku. Endi bu yengil yonmoqlagan bo'lishi mumkin. Yo devor me'morga unda shilib olgan bo'lishi mumkin. Stalbagami? Xo'sh, 516 ming yurgan. O Matiz magnitofon, Malibu richak qo'yilgan, sedinalarda do'stlar, endi yangi chexol, stokani afshivka qilib qo'ygan. Bo'lik, bu mana mana do'stlar, mana shu yerda to'shkani bekor ko'rsatmayman. Mana to'rasim, uje to'shkalar yo'q mana. Mana. Shunisiga e'tibor berib qo'yinglar, ko'ryapsizmi? Men sizlarga o'zi asosiy detallarni taqdim etib qo'yibman. Xo'sh, o'zlaring shunisiga qarab tushunib olsalaring bo'laveradi va ushbu damazimizni mana ortidan ko'rinish holatlari. Xo'p, endi hozir orqa tomonini ko'ramiz. Qadrdonlar. Mana holatlari. Mana. Ko'ringlar. Xudo xolisa pulini arzonroq qilib bersa, do'stlar nima desa bo'lar? Ishga piyoz-miyoz sotgani. Temir kessak, yoki bakalashga, makalashaga o'zini pulini bir yilda chiqarib yuboradi, to'g'rimi aka? Xo'p, o'zi mashinani motor mos ko'rib kelar qanaqa? Haqiqatda jim. Haqiqatda jim. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? 5000 ga beraman. Berarizmi? Tushib bermaysizmi? 50 so'm, 100 so'm o'tgan beraman. Xo'p, 2010 ekan. Qadrdonlar, 2010 mash bir tarafda kraskasi bor, 5000 dollarga berarim deyapti. Xo'p, endi dokumentlari behijolat. Behijolat. Notariusda bo'lsa nima? Xo'p, endi buni faqat naqd pulga sotamizmi yoki barter ajdaydan imkoniyatlari qanaqa? Xohlagan variantni qilaman. Mashinasi bo'lsa, mashinasi bo'lsa almashib olaman. Pulni keyinroq bersa. Bermasam bo'laveradi. O'ladi, o'ladi. Tuma akani bilib olaylik deb, ha? Gap yo'q. A bir 2000 pulli borgan imkoniyati yo'qmi? Yo, bormi? Yo, yo, yo. Tevaroqda bo'lsa imkoniyatlarni kelishib olsak bo'ladi. 70% bersin, kelishib. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz. Telefon nomeri mashinani o'zi bo'lgan. Qani? Men ish bitdi, men jiyannikini o'g'il. Men jasurroq savollarga yo'qman. 93-33-34 raqamiga telefon qilib, ushbu damazimizni do'stlar batafsil ma'lumot olasizlar. Bateriya imkoniyatlari bor. Undan tashqari do'stlar, yetmaganini bir oldik. 50-60% ni bersiz degan deyapti. Bu degani bir 3000-4000 atrofida berib tursangiz, qolganini, o'sha variant imkoniyatlari bor ekan.